Uzunligi 31, 32, mana tagi ham tekis turmayapti-da. Ana, ana, tay 32,5, 30. Ay, 31 mi, 32? 32,5 mi? Mana tagi tekis bo'lmayapti-da. Ana endi sal yaxshi bo'ldi ya menimcha. 32. Ey, ey, ey. Ha! Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qandaysiz, yaxshimisiz? Alaykum assalom, yaxshi. Qoq, обед da uxlasangiz bo'lmaydimi? Nima qilyapsiz? Qoq, обед da. Ha? Nima? Ko'rmayapsanmi? Nima qilayotganimni? Ko'ryapman. Normal o'lchyapsiz bu yerdan. So'raysanmi bo'lmasa? Tavba qildim. E, undan ko'ra ushla pastini, tekis bo'lmayapti. Normal o'lchashganmi? Ha, Bir fikr kelib qoldimi? xo'p, qanaqa fikr? Bu normalni shuni tushirib yotqizib o'lchasangiz bo'lmaydimi? Menga turgani kerak, yotgani kerak emas menga, turgani kerak. Turganini o'lchashim kerak men. E, turib qolgin, borgin, ishingni qilgin. Ya, odam adashtirib tashlading mana. Ay, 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 ay. Ya, tut, o'sha seni qara.